O'ldik, goodbye. Bilganim yo'qki. Зато bittagina olmaslar oldim. Lekin men qolganini men oldim. Yeah. Men bir dunyo мусор bilan kerak. Mana shu bir dunyo мусор oldim, soni мусор kalarim oldim. Bo'laqa. Qisqasi, bizlarning maqsad aniqdaki chakalakzorlarni to'g'irlash. A? To'ppa to'g'ri. Легендарный maqsad. Qisqasi, to'g'irlash emas, yo'q qilsa ham bo'ladi. Shuning uchun manda paka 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 deydi-ku. Xo'p, men o'zimga Man лопатка ni olaman. Ustimga aslahalarni kiyib olaman va o'zimga qilich olsam yetadi. Mana. Bugun ketdi o'sha, bilmadim. Voy, nega? Razilliksan qilibsan mana bu yoqqa. Ammo qurganman udi. Qisqasi, Mana men oldiga kutaman. Man ko'tardim faqat. Gapirmadi. Gapirmadilar. Gapirdilar-ku. Talabek bobosh. Ha, eshitilgan yo'q. Alo, alo dedim. 14-15 marta. Mana tayyor guvoh o'tiribdi yonimda. Mana shu bilan ulayapman ham. Давай. Ishga tushirdim. Betlar og'ag'mog'i bilan yo'q qilamiz. Qochmasin. Panaga o'tirgan. Men qo'rqmayman dedim, yarim jonim ketdi. U temir topdim. Nima qilamiz? Bitta joyga emas, 5-6 joyga har qo'ychi. Hali bobosh. Qayerdan bilay, boya ketyapti qadi. Piyoda. Men o'zim bilan yondirgan ko'ngaman qizi. Manga bor, qo'rqma. Sen qolib ketaymi? Ay, 14 dona qoldi. Ko'proq olish kerak. Basta qoling. Mana ishonaman, uncha qoldi deb yo'q qilgani. Meni aldashdi, shunchaki. Qolamanmi? Acho'lab ekansan-ku. Qo'rqmasan, eng qimmat narsangni saqlab qoldim. Nimani? Yonida galkanimi? Молодец. Seni kelajaging buyuk bo'lmaydi. Nima qochdim o'zim? Nimaga? Chunki qo'rqatdim. Acho'lg'ibsan-da, mani o'ldirding. Shuni qilganing uchun mana bularni kiyib olamiz. Buni har ehtimolga qarshi Nima olamiz. qilasan? Qolishi mumkin. Taxmin oldingda. Bu yerda bo'lsa Aqutamanman. Meni jangalarim bor. To'xta, nima edi anavi? Sinmaydi, menga ovqat kerak, nima? Ha? Uni o'yindan kirib ovqat olib. To'g'ri, aytgancha menga mana bu yondir kalka bor-ku, to'g'rimi? Men bu mollarni shuni qilib, tayinni yoqib, mana qilib o'ldirsak bo'ladi. To'xta, o'ldirib qildim o'chmani. A, qo'ydi, qo'ydi ekanda. Sandan ham battar qo'chyapti. Man qochmayman. Qo'ya qo'ydi. Ayoling ham kaza qilayotgan bo'ldi, joningga boqagan payt qochganini eslasanmi? Hamma qochasiz, san ham deb. Drimam qochadi, kerakmi? A? Gapim to'g'rimi? To'ppa to'g'ri, jon kaza. Блядь, man yo'g'im. O'ldim degan shu to'xtatib ketding-a? Chik, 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 madam, chik. Qachonda to'xtadim mani. Lekin qizig'i jonim ketmadi. Блядь. Блядь. Qo'ydi yo'q ekansan-da. Men o'sha deb turaman, yongancha. Biz yonishini kutyapmiz degandim. Mana bu asolat portlatdi. Qisqasi, bu videodan maqsad xohlagancha portlatib mazza qilish qisqasi. Aniga xohlagancha TNT qo'yganmiz, portlatmagan. Olib ketgan. Ha. Voy, portlataman deydi, sen o'ldirding-da, asolat portlatmagan. Mana. Qisqasi, bexti ko'lini ko'kka sovuramiz. 11 daqiqa o'ynashi bilan shug'ullanamiz. Mazza. 11 daqiqa dedi, mana ham qo'limga qoldi. Yebilmay dedim. Yugurib borib olib. Qaytdim yarim soatlik uzilishdan keyin. Rahmatli, men sizlarga Olov tegib ta'sir qilmayapti. Qara, sening Past qilmayapti. Nima qilay? Sen bu ekan kiymadim. Voy, shundoq ketgan. PUBG'ga 100 millionlik donatni kim qilgan deb o'ylaysan? Man. Shuning uchun PUBG hamma o'yinlarga chetda bergan. Mana. Yo'qmi? Nega qaranglar? Ha, osona mana hovga chetkamni aloqa. Man Vich bilan birga bir jang qilib, Vichni ko'tiga temir Nosimni kutdi. Bacha kel. Boshini Boshqa. Man Man sehr jodu ostida qoldirib ketgan Vich. Qani, qanaqa jodu, to'xtab tur, ko'ray. Ye. Ketdik. Kombat zarbali berish bo'yicha chempionsan. Kombak? Kombat. Ko'pak deb eshitdim. Uloqa mablag'larni yo'q qilish kerak. Hech Manga qancha joy yo'q bitta ham qilmasdan tinti shu yo'q. paytdachi. O, mana tashladim-ku. Rutto, qanaqa yetadi? Ha, bo'lsinlar. Nima qilasan? O, tashladim mana. Mayli. Kerak yo'qmi? Oldim Qani? man. Yo'q, kerak emas. Kerak emas. Kerak emas deding, beyni. Bonkalarim to'ychoqlarim Davlatbekni o'ldirib ketishdi. Davlatbekni o'ldirgan dinamitda qo'ymayapti. Sen o'ldirib ketsaydi, degan o'ldirib ketmasdi. Nima Nima qilasan, yo'q qilaman. Epidemiya garang. Qishloqlarda zaharlashi mumkin. Aniqladi qilimizki, mana bu ketdi. Bu yo'lda ekologiyani xavfga qo'yyapmiz-ku bizga-ku. Ha? Qisqasi, man hech qayerga yo'q qo'yaman. Nima poklatasan, qachon? Man qo'rqman. Bitta jonim qoldi. Qanichi? Qoch. Ha, o'lmayman. Ligerlik o'lasan, meva desin Sardor. Ammo o'qtirgan otam mevaga qo'ydi. Bu ne 23 dona jonim qolgan ekan. Menga uryapsanmi? Karillama bu. Okey, man bular paketlarga qachonga deb ketdim. TNTlarni mana qo'ydi. Man qo'yib chiqib ketaveraman, shunaqa qilsam portlab ketdi rostdan. Men shunaqa qilib ketdim. Ay, menga bu sandagi TNTlarni menga tugadi. Menga bir soatlar. Oy, o'lasan-da. Menga ber shuni. Man qo'yib ketaveraman, sen portlab ketaverasan. Tashladim. O'zim olmadim. Men tepaga tashlab berman, sen tashlab yoniga. Ana. U ana ketdim. Mingdan baxtlisi yo'q dedi. Buloq mavqe to'g'larni ham ayamaymiz. Epidemiyani yo'q qilamiz. Nima deyapti? Bilmayman, sevgan ko'p, undoq bundoq deb turibdi. Batijali. Aslan la'natlangan qishloqlarni qilaman. Babosh, 100 ming 100 ming xil ko'p yozilding-ku. Ha, la'natlangan qishloq topaman deb. Ye, menga san deb man TNTlarim tugadi. Давай, motqa yana qancha joyga yo'q qilamiz. 3 stak, 4 stak unaqa dinamit bilan. Ko'tarilaylik. Xo'p, mana bizlar hozir qancha yo'qmi yo'q. Uchdan bir qismini ham yo'q qilamiz. Qani? Ya, shuncha katta joyda yo'q qilganmiz-ku. Anirlar qolib ketgan, monatlar qolib ketgan. Birinchi bo'ladi. Uchun bo'ladi. Ha. Ikkinchi qismi ham 100 yildan keyin chiqadi o'zi ham. Men tug'ilgan kunimga telefon olib kelsam qilamiz ikkinchi qismini. Xo'p. Yo'q, mana bu yoqqa bo'lgan ikkita. Do'kondan necha kelib bo'ldi? A? Nima qilay? Ay. Qayergasan? Ya, qolganini modga qilib qo'yamiz. Yo'q, bo'ldi, o'ynab. Nima? Yay, mazza qilyotdi. Siz ikkinchi qism 15 ta laykdan keyin chiqadi. Xayr.